Assalomu alaykum, bolalar. Bizlar yana imperiyada ikkinchi qismi bu. Ha, ana nima aytganimku, ikkinchi qismi chiqadi deb. Mana man imperiya qilamiz. Kechqurunlab tushib qolay deyapti, bolalar. Qishloqqa ekani borakchi. Bolalar, ana to'xtagan joyidan boshlayapman. Imperiyani to'xtovdi-ku toshlar joyida shundan boshlayapman. Menga bitta eshik kerak. Ha, bo'pti. Mana bu yerda divan yo'q ekan. Ular divan yo'q. Olamiz. Ey jitilar, qochlaring. Ey senlar bormi divan? Ha? Ha, bizda yo'q. Ha, bo'pti, bo'pti. Mana bizlarga divan kerak axir. Bu yerda divan yo'q. Nima bo'la bilmadim. Bu qishloqda qanday bitta divan yo'q bo'lishi mumkin, a? Yo, bu yerda ham yo'q, ayta bitta jitel turibdi ekan. Ha, bo'pti. Ya, tushib ketdim-ku. Konga. Chiqishimiz kerak, Ya, chiqolmayman. Oyoqlarim qiyshiqda. Ay, qani bir chiqaychi, mana shu yerda divan bormikan? Qani, derazani ko'raylik. Ya, yo'q ekan. Ya, zombi. O zombi. Tushundingmi? Yo'qol. O'ldiraman. Qoch, qoch. Tur yo'qol. Bu qishloqdan tur yo'qol. Bu yerda men himoya qilaman, bu yerda imperiya qilaman. Tur yo'qol. Tur. Va o'ldi bolalar. O'ldi. Hamma jitlar menga qarab qoldi. Ha, nimaga qaraysizlar? Ey, qaramay o'l. Ey. Topor, bitta qilich, tayoqcha, bitta kirka. Endi bularni keragi yo'q. Toporlarni. Jitlarim qarayapti. Nimaga qarayapsan? Tura qol. Ha, oddiy qaragimiz keldi. Ha. Albatta imperiya qilamiz kerak. Mayda devorlar bilan uramiz. Keyin bo'ladi. Mayda uramiz. Keyin himoya qilaveramiz. Mana taxta qo'yakchi. Nito ketdi bolalar, nito. Bu yerda nima qilishimiz kerak? Qilamiz. Fakil kerak, fakil qani ekan? Fakil ham g'alati. Ya, fakil kerak. U ana turibdi. Creeper, yo'q, yo'q, yo'q. Uf, bolalar o'lib qolishim misol qoldi. Fakil qani ekan, bo'ldi. Ay, endi fakilni bir joyga o'rnatamiz. Menda braniyalar yo'q, Braniya kerak menga. Yo'q! Nima bo'ldi? Orqamdan skelet otdi. Bolalar, ozgina tezlashtirib yuborak. Bo'ldi bolalar, tezlashtirib bo'ldik. Tezlashtirishga tezlashtirish kerak edi, ana ular kirib berdi. Portladi. Aytdi, yana bitta kirib ber. Hozir zo'r qilaman. Hozir prank qilaman bolalar, hozir mana shunga. Prank qilaman. Va orqamdan kelar, kelar. Kelar. Bola, ana shu ikkalasini ham o'ldirib yuboraman. Qarab turing. Hozir mana shu yerga chiqib olay. Ke, kirib ber, ke, ke. Ke. Hozir uramanda keyin o'ladi. O'xshashadi. Ana. Ana bolalar ko'rdingmi? Ikkalasi ham o'lib ketdi. Shunaqa prank qilib turish kerak. O'zim menga ovqat kerak. Ay, va endi qayerdan topaman? Kirka. Bu kerak emas, yog'ochli kirka-ku. Bizga ovqat kerak. Qaytadan chiqaydi. Ha, uyga kiraydi, mana uyga. Mana uyga. Sandiqda bir bola bormikin? Ya zombi, ya yaramas. Shitda ham kelaverasanlarmi? Jonga deb ketlaring. Факел mana shu o'rnatib qo'yaylik deraza o'rtasiga. Ana, bo'ldi. Ha, sandiq ko'rakchi. O, shim bor ekan. Olma yeymiz, yes. E, to'xtanglar, shim kerak-ku. Qani, o'rnatak. Bolalar shimni qanday qo'yardi? Esimdan chiqib ketdi. Ha, bo'ldi. Yeymiz. Jon to'ldirib olish kerak. Jonimiz to'ladi asta-sekin. Voy. Vola, hech balo bo'lmayapti, shuning uchun ozgina tezlashtirib yuboraman. Ha, bolalar, tong ham otyapti. Mana yerda житель lar, факел qo'yib qo'yaylik, bo'ldi. Mana shu yerda житель lar hech bo'lmasa uchtasi bor ekan. Zombilardan himoya qildim. Qani, chiqaylikchi, ana eshik yopamiz. Man ozgina yeyak, jonimiz kam ekan. E, житель, ko'zingga qarasang o'lasanmi? E, nima deysan, e? Ha, bo'pti. Bizlar daraxt kovlashimiz kerak, bu yerda imperiya qilamiz, qishloq o'rab chiqamiz yog'ochlar bilan. Yog'ochlar bilan o'raymiz. Qani, tezroq, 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 tezroq. Nayza. Ey, nayza, o'q. Ko'ting bo'q. Qani, bu yerda nimalar bor ekan o'zi? U botqoqlik, bolalar. E, botqoqlik chiqqan, qaranglar, shunchalik omadli bo'lamanmi? Ovqat yeb olaylik ozgina. Shu tong otgan yaxshida, baribir. Yo, qo'ylar. Qo'ylar bizga kerak bo'ladi yotoqqa. Iya. Yana bitta jon qoldi. Ma, o'lding. Sen ham qolding, ma. Bo'ldi, bo'ldi. Bizlar yotoq yasa olamiz. Kovlaymiz. Bu yer axir botqoqlik. Bitta nimalar bo'ladi? Bo'pti. Chiqay, chiqay, qishloqqa qani, olg'a. Qishloqqa borgandan keyin ko'rsataman. Bolalar, mana qishloqqa ham yetdik. Bo'pti, bolalar. Ha, ikkinchi qismi ham tugadi. Yaqinda uchinchi qism chiqaraman, bo'pti, bolalar. Xayr. Bolalar, qisqa bo'lib qolgani uchun uzr. Hech balo emas. Mana shu keyingi qismlarda ko'rib boringlar, obuna va like bosib qo'yinglar, iltimos.